ijtimoiy tarmoqda juda ham ko'plab muhokamalarga sabab bo'lgan mana shu video haqida qisqacha sizlar bilan gaplashamiz. Jinsiy aloqaga o'zing rozi bo'lding, to'g'rimi? Zo'rlaganim yo'q. O'zing xohishing bo'ldi, to'g'rimi? Gapim jarlab-jarlab yapiraver. O'z xohishing bilan bo'lding? Keldi-da o'qishdan qizim, shunaqa oyi, men bitta bola bilan tanishib qoldim. Rasa yaxshi ko'rar ekan, meni telefon olib berar ekan menga dedi. Uylanmoqchi. Shunaqa deb aytdik, mayli kelsin gaplashaman, men yomon gapirganim yo'q dedi. Mayli qiz bola ertaga oq bermas, kelsin gaplashaman, mayli ko'rayman o'g'lan, sen bo'pti dedi. Qarshilik bildirmadi. Yo'q, qarshi bildirmadim, nima, chunki qizim bilaman, birov gapni ishonib ketadi dedi. Yaxshi gapirsang, o'sha yerda shunaqa yomon ahvolga tushib qoldim. Bir payt 12-larda telefon qildi kimdir, olsam o'sha bola, men dedi Abdurahmonman dedi. Kimsan Abdurahmon desam, qizingiz bilan birgaman, men shu parkda yuramiz qiz bilan dedi. Oldimda xotiram endi dedi. Men aytdimki, o'sha yaxshi ko'rgan bola sanmi desam, ha dedi. Keyin aytdim, bo'pti, kelinglar gaplashib olamiz dedim. Keyin qarasam, qizim ahvol bor ahvol. Keyin nimaga bo'ldi bunaqa qizim ahvoli desam, yiqilib tushdi qizingiz dedi parkda dedi. Men endi ishonuvchan, o'zim ham ishonaman dedim. Bunaqa gaplar ekan, men aytdim, mayli, yur bor uyga qizim, qizimga aytdim, bor uyga kirib ketsan dedim. Keyin bo'lar ish bo'lganda, nima ish bo'ldi desam, o'sha yerda menga qizingiz bilan shu bo'ladi, shu bo'ldi dedi. O'sha yerda men o'zim hamma onalar shunaqa bo'lsa kerak, shokka tushib qoldim dedim. Keyin o'sha yerda kelmaydiki, nima bo'ldi desam, hozir rasm tashlayman deb qarasam, o'sha internet telegramga keldi. Ochib qo'lim qaltirab ketdi ko'rishga. Shunda ochsam qizim nima qilgan rasmga olganini jo'natib yuborgan. O'sha yerda yana qanaqa rasm edi? Yuvortib o'chirdi-da. O'sha nimalar kiyimlari anaqada endi bari yo'q yechilgan mana bu pastidagi. Qur'on qanaqa tong ketganini bilmayman, hech kimga aytganim yo'q, akalar yomon-da, juda anaqali akasi ham. Nomus kuchli edi endi, men keyin shuni ertasiga ertalab zo'r tong otishi bilan keyin telefon qildim, o'sha 1-2-ga telefon qilsam, ular olishdi, shunaqa bo'pti desam, shu joyga kelinglar dedi keyin. Qizim bilan, qizimga aytsam, ha shunaqa narsa bo'lgan edi oyi dedi keyin, tan oldi endi. Shu sud nima desa yozib olaman. Videoga otdimmi? U bola yo telefonni yoqib, o'sha nima desa yozib olaman deb yuratgan, bu shunaqa yuratgan, pasiyent telefon yoqib yuratgan bu. Shunchalik xitri bola ekanda, keyin shu bilan uyoqqa olib ketishdi, rovdiga bordi. Qizim yig'layapti, menga uylanmaganman dedi. Xotini bor ekan, ikki qat ekanda buni xotini, ya'ni kamiga. Bu bola qizingizni hozir ishontirgan bo'yaptimi, senga uylanaman deb, o'shanga qizingiz rozi bo'lgan. Qizim yig'laydi, oy, mana shuni boshingiz ketmas hisobini uraman debdi. Oyinga aytsin, uyga borgan debdi endi menga, o'sha yerdan keyin, o'shandan keyin. Boshingni o'ldiraman san, men hech kimdan qo'rqmayman. Akendan ham, adendan ham qo'rqmayman, bitta xudodan qo'rqaman debdi-da. 18 ga to'lgan qizga hech kim hech narsa qilmasmishda, bu chora yo'q ekan, bu o'zi nima bilganini qilib yuraver ekan. Keyin men eshitishimcha 16 yoshda bu bola shu anaqada qaysir viloyat nimaga borib, bitta 15 yoshli qiz ham shu yerda ishon qilib kelgan ekanda, unga hech nima chora ko'rishmagan. 16-chi ish tarqatib yubordi, men Instagramga hamma yoqqa buni mana shunaqa videosini tarqatib yubordi. Mana shunaqa mana hamma yoq chiqib ketdi. Keyin qizim ko'rdi buni, ko'rgandan keyin qizim yomon bo'lib qoldi. Oy, aytuvdi-yu, men san ishonuvchan, san nimaga shunga gapiga ishon dedim. Mayli, menga hech kim oson tutmasin dedi. Men masalan mana shunaqa bo'lsin deb qizim 18 ga kirib o'stirmaganman. Men xudoga shukr otasi bor, akalari bor. Mana nomusim kuchliman ham. Mayli, shuncha odam ko'rgan bo'lsa, lekin mayli ko'rganlarga iltimosim bor-da. Mayli qizlarga ehtiyot bo'linglar. Menda hech kim kuyib qolmasin, lekin 18 ga chiqargan uchun azobni ko'rib qolganman. Ruhiy kasalligi oldindanmi bu? Hozirroq chetda turardi endi. Mana ko'rgan gaplashganda biladi, ishonadi. Kim nimasi yaxshi gapirsa, bu yaxshi odam ekan, ishonadi-da bu. Qizingiz bilan ham gaplashsak bo'ladimi? Endi balnitsada chiqarmasak kerak uni, qizim hozir. Qachon topshirdingiz balnitsaga? Qizim kecha, o'tgan kuni yotqizdim. Yoshligida bitta qiz aldab ketgan ekan, buni o'chini mani qizimni olibdi. Bu bolani aldab ketdi. Ha, shunaqa debdi qizimga. Men qizimga aytmadim, sudda menga aytdi, lekin eshitib turganda. Bitta qiz meni aldab ketdi, men qizingizni oldim o'chimni. Shunaqa men o'sha yerda yomon bo'lmadim. Nimaga qiz meni qizim javob berish kerak buning uchun deymanda, nimaga endi? Bu soddalik uchunmi? Qolgan kanallarga ham biz iltimos qilib qolardik. O'chirib tashlashinglarni, chunki har xil kommentariy bo'lyapti. Har xil gap bo'lyapti, har xil tushuncha bo'lyapti. Chunki bitta kanalga yoki ikkita kanalga emas. Juda ham ko'plab kanallarga tarqab ketgan. Boshqa ota-onalarga ham tayinlayman. Bunchalik qizlik, hamma ehtiyot bo'lsin ekan, juda ham qiz bolani tanaq og'ir ekan, tarbiyasi juda ham. Men juda ham xafa, meni kunim hech kim hech tushmasin, dushmanim kemirova ko'rmayman men kunimni. Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Ijtimoiy tarmoqda juda ham ko'plab muhokamalarga sabab bo'lgan mana shu video haqida qisqacha sizlar bilan gaplashamiz. Mana Abdurahmon akam bilan o'z xohishim bilan baxtli bo'laman. Jinsiy aloqaga o'zing rozi bo'lding, to'g'rimi? Zo'rlaganim yo'q. O'zing xohishing bo'ldi, to'g'rimi? Gapim jarlab-jarlab yapiraver. O'z xohishing bilan bo'lding? Ha. Mana Sherimbek Abdurahmonbek.
dono bilan, o'z xohishim bilan bo'ldim. Uni zo'rlaganim yo'q, uni mana zo'rlagani yo'q. Xolos, ba'zan zo'rlaganim yo'q, to'g'rimi? Pretenziya yo'q. To'g'rimi? Aniqa? Otingiz nima? Qaymo dono. Qaymo dono bo'lsa? Bo'lsa. Qizi Habibulla qizi. Habibulla qizi. Bo'ldi. Shu masalani boshdan oxirgacha sizlar bilan gaplashamiz. Onalar yonimdalar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xo'p, opa, o'zingizni tanishtiring. Masalani bir boshdan gapirib bersiz, hammaga tushunarli qilib. Men shu qizning onasi bo'laman, dononi. Men shu qizim shu o'qishga kirib, o'qishga 3 oylik kursga kirganda, o'qishga kirganda o'qitgan beruvdim. Men xotin-qizlar kursiga keyin yonida o'rtog'i bilan o'qishga borib kelib yurdi, bir 15 kuncha bo'lgandan keyin. O'rtog'imga ishonib yuborsam, u bola bilan tanishib qolibdi, mana shu uchrashgan bola bilan. Keyin tanishib qolib, bu bola aytibdiki, bu qizimga u qo'rqsa yaxshi qiz emas, u bilan gaplashmaganda bunga aytgan qizim ishonuvchandi mani qizim. Kim nima yaxshi qilib ishonib ketaveradi, keyin gaplashmagan, 2 kuncha bu qiz bilan gaplashmagan sinfdosh bilan. Keyin u bola bir kun olib kelib qo'yibdiki, men bilmaganman, orqasidan kuzatib. Keyin keldida o'qishdan qizim, shunaqa oyi, men bitta bola bilan tanishib qoldim, rosa yaxshi ko'rar ekan, meni telefon olib berar ekan menga dedi, uylanmoqchi. Shunaqa nima aytdik, mayli kelsin gaplashaman, man yomon gapirganim yo'q dedi, mayli qiz bola ertaga olib yurmas, kelsin gaplashaman dedi, mayli ko'rayman u bilan desam bo'pti dedi. Qarshilik bildirmadi? Yo'q, qarshilik bildirmadim. Man keyin shu bilan ertasiga ishga ketdim. Ishdan kelsam qizim o'qishga ketgan ekan, keyin aytdim bugun keladi, endi kutib o'tirsam bir payt o'qishidan telefon qilish soat 10 da, shunaqa bugun qizi o'qishga kelmadi dedi. Man o'sha yerda yomon bo'lib qoldim dedi, endi man chunki qizim bilaman, birov gapga ishonib ketadi dedi, yaxshi gapirsang. O'sha yerda shunaqa yomon ahvolga tushib qoldim, keyin bir payt yig'lab o'tirdim. Keyin adasi ham uyda edi, adasiga boring, o'qishiga borib keling, nima tinchlikmikan deb adasiga yuborardim. Bir payt 12-larda telefon qildi kimdir, olsam o'sha bola, man dedi Abdurahmonman dedi. Kimsan Abdurahmon desam, qizingiz bilan birgaman, man shu parkda yuribmiz qizingiz bilan dedi. Oldimda xotiram men dedi. Men aytdimki, o'sha yaxshi ko'rgan bola sanmi desam, ha dedi. Keyin aytdim, bo'pti kelinglar gaplashib olamiz dedim. Keyin shu bilan ko'chaga chiqib turdim man bir chetda. Keyin ular 2 soat deganda kelishdi, endi kun issiq payt edi, yozdi. Keyin bir payt kelishdi, keyin qarasam qizim ahvoli bor ahvolda. Keyin nimaga bo'ldi bunaqa qizim ahvoli desam, yiqilib tushdi qizingiz dedi, parkda dedi. Men endi ishonuvchim, o'zim ham ishonaman dedim. Bunaqa gaplar ekan, men aytdim mayli yuvib bor uyga qizim, qizimga aytdim bor uyga kirib ketsan dedim. Keyin kirib ketdi. U bola aytdiki, menga mas qizga uylanaman dedi, hech narsa qilmadinglarmi desam, yo'q dedi, просто aylandi parkda qaytdi dedi. Keyin men aytdimki, mayli bo'lmasa oyim bilan ham gaplashaman, lekin 19 yosh ekansan, hali yoshsansan dedim. O'zi mening qizim 18 dedim. Keyin shu bilan uyga ketdi bola. Keyin uyga keldimda man qizim menga indamadi. Keyin shu bilan bir o'tirdib shom paytlarda, keyin man telefon qilay shu bolaga dedim, nomeri tushib qolgan menga. Telefon qildim, nima aytdim, shunaqa oying uydamisan? Yo'q, oyim ko'chaga chiqib ketgandi. Nimaga dedi, dedi. Nima bo'ldi, gapirdingmi oyingga desam, oyim aralashmas ekan mani hayotimga dedi. Ha, xo'p, nima bo'ladi bo'lsa, mayli oyini bir ko'rishim kerak desam, oyim foydasi yo'q, anaqa aralashmaydi dedi. Nimaga desam, bo'lar shu bo'lganda. Nima ish bo'ldi desam, o'sha yerda menga qizingiz bilan shu bo'ladi, shu bo'ldi dedi. O'sha yerda men o'zim hamma onalar shunaqa bo'lsa kerak, shokka tushib qoldim dedim. Keyin o'sha yerda kelib aytdimki, nima bo'ldi desam, hozir rasm tashlayman deb qarasam, o'sha internet Telegramga keldi. Ochib qo'lim qaltirab ketyapti ko'rishga. Shunda ochsam qizim nima qilgan rasmga olganda jo'natib yuborgan. O'sha yerda yana qanaqa rasm edi? Yuvortib o'chirdi-da. O'sha nimalar kiyimlari anaqa deydi, bari yo'q yechilgan mana bu pastadagi. Keyin ko'chada bo'lgan? Ha, ko'chada. O'sha nima tarafda? Viloyat tomonda bo'lganda bu narsa. Keyin o'sha yerda nima aniqa tushib qoldim nima. Yana kamiga aytadiki, telefon qilib ustimdan kulganda, ishonmasangiz qiziyatli doktorga borib ko'rsatib ko'ring, tekshirtirib ko'ring. Men aytdim, menga unaqa oson tutmagansan dedim telefon qilib. Hozir bilasan qanaqa holga tushganimni dedim. Men dushmanimga ravo ko'rmayman bu kunni dedim. Keyin shunaqa yomon qaltirab yomon bo'lib qoldim. Keyin ertasiga ertalab kechqurun qanaqa tong ketganini bilmayman. Hech kimga aytganim yo'q, akalar yomon, akalar yomonda juda anaqali akasi ham. Nomusi kuchlidi endi. Men keyin shu bilan ertasiga ertalab zo'r tong otishi bilan keyin telefon qildim o'sha bir jikkiga. Telefon qilsam ular olishdi, shunaqa shunaqa bo'libdi desam, shu joyga kelinglar dedi. Keyin qizim bilan qizimga aytsam, ha shunaqa narsa bo'lgan edi oy dedi. Keyin tan oldi endi. Shunda ertalab keyin bordi u yoqqa, o'sha viloyat o'sha anaqasiga borsak hamma keldi. 02 hali u yoqdan buyoq har xil viloyatlardan kelgan endi, qattalik aniq bo'lmaydi chunki o'rtada bo'lganda bularga, bular yangi bozorga. Bu holat qachon bo'ladi? 13 avgustda bo'lganda bu. Keyin shu bilan o'sha yerda hamma tergovchilar nimalar kelishdi, o'sha yerda rasmlarga oldi, boshqa qildi. Keyin u bolani sekin aldab chaqirishib oldi, rohatga keldi. U bola aldab ushlab olib kelishdi endi uni. Keyin telefon yoqib kelgan aytgan hamda shu sutka nima desa yozib olaman. Videoga otdimi? U bola yo telefon yoqib o'sha nima desa yozib olaman deb yuratgan, bu shunaqa yuratgan, pastdan telefon yoqib yuratgan bu. Shunchalik xitri bola ekanda, keyin shu bilan u yoqqa olib ketishdi, ROVDga bordi. U yerda keyin yozib chizib qilishdi, ekspertizaga olib borishdi.
hammasini tekshirib boshqa qilib keyin o'sha hamma nimalar yozib berdi endi nimalar o'tgan qizim nima aldeganlari edi endi man unaqa demaganman qizim yig'layapti menga uylanmaganman dedi xotini bor ekan ikki qat ekanda buni xotini ya'ni kamiga bu bola qizingiz hozir ishontirgan bo'lyaptimi senga uylanaman deb o'shanga qizingiz rozi bo'lgan qizim yig'laydi oy mana shu boshingiz ketmasa bilan uraman debdi oyingga aytsin uyga borgan debdi endi menga o'sha yerdan keyin o'shandan keyin boshingni o'ldiraman san man hech kimdan qo'rqmayman akangdan ham adangdan ham qo'rqmayman bitta xudodan qo'rqaman debdida endi bu bola shu bilan keyin qo'rqqan uyga kelib qizim ham aytmadi ekan shu qo'rqqanidan bu o'zi aytib turibdi og'zidan gullab turibdi mani ustimdan kulib endi keyin shu bilan sudda ham shu hamma bo'lgan narsani gapirib berdi mana shunaqa mana shunaqa bo'lganlarni aytib hammasini ular ham yozib olishdi 18 to'lgan qiz edi dedi undan oldin ha dedim bu bolada nimaga buni so'radi ekansan 18 to'lgan qizga hech kim hech narsa qilmasmishda bu chora yo'q ekan bu o'zi nima bilganini qilib yuraver ekan keyin man eshitishimcha 16 yoshda bu bola o'sha anaqada qaysir viloyat nimaga borib bitta 15 yoshli qizga ham shu yerda ishani qilib kelgan ekanda unga hech nima chora ko'rishmagan uy qamoq bergan ekan bo'ldi o'shandan ham qo'rqib chiqib ketgan ekan endi bu mana hozir masalan akalarga bildirmayman akalar so'yadi dedim man sam indamas o'tiribdi bolada buni ustidan kulgandek bo'lib keyin qizim yig'lab mana shunaqa qilib uyga kelib ayta olmadim hech kimgada keyin akasiga aytsin akasi nomusiga chidolmay nimadir qilib qo'ymasin deb yursam endi mana shu 14-da ishimiz yopgan ekan manga bir anaqa qilib indashgani yo'qda indamay yopib yuborishgan u gapni eshitgan shekilli 16 tarqatib yubordi buni instagramga hamma yoqqa buni mana shunaqa videosini tarqatib yubordi mana shunaqa mana shunaqa hamma yoq chiqib ketdi keyin qizim ko'rdi buni ko'rgandan keyin qizim yomon bo'lib qoldi oyi aytuvdiyu man san ishonuvchan san nimaga shunga gapiga ishon dedi man senga necha marta gapirganman birov o'zim uchun videoga olganman deganmi ha o'zim gapim uchun o'sha o'zim uchun videoga olyamiz debdida bir birimizni yaxshi ko'rganmiz olaman videoga deganda u o'shaning uchun buni tarqatmayman man ishongan man sani yaxshi ko'raman degan bu ham laqqa tushganda gapiga keyin mana hamma yoq tarqatib yubordiyu man aytdim mayli xudo bordir ko'rib turibdi mayli manga hech kim oson tutmasinda man masalan mana shunaqa bo'lsin deb qizim 18 qizni o'stirmaganman man xudoga shukur otasi bor akalari bor mana nomusim kuchli mana mayli shuncha odam ko'rgan bo'lsa lekin mayli ko'rganlarga iltimosim borda mayli qizlarga ehtiyot bo'linglar manda hech kim kuyib qolmasin lekin 18 chiqarganimcha ne azobni katta qilganman man hozir endi balnisaga yotqizdim qizimni qizim mazasi bo'lmayaptida endi o'sha o'zimizni o'ldirmoqchi bo'ldi mana hozir ruhiy kasallik balnisaga yotqizib keldim o'sha yerda ruhiy kasalligi oldindanmi bu shu ozroq uch yerda turardida endi bu keyin bilasizmi 13 yoshli paytida man buni просто qiz bola katta bo'lgan sari gap tegmasin deb uch yerdan borib kerak emas anaqaga qatnamaydi bu lechiniyga qatnamaydi olib kelganman qizimni o'chirtirib keyin shu bilan endi lekin mana ko'rgan gaplashganda biladi ishonadi bu kim nima desa yaxshi gapirsa bu yaxshi odam ekan ishonadida bu gaplashsa biladi kimdir gaplashsa keyin shu bilan shu mazasi bo'lmagandan keyin mana u yoqqa olib borsam hozir ular ham tashxis qo'yamiz deyishdi 10 kundan keyin o'sha anaqasi chiqadi dedi o'sha nimaligida shunga qarab kelganman yana buni bu bolani tinch qo'ymaymanda man ham kuchim boricha nimaga mani qizimni aldaganligi uchunda endi boshqa qizlar masalan ko'chada nechta qizlar yuradida kelib kelib shu mani qizim soddaligini foydalandida bu bildingizmi soddaligini foydalandi bu hozir endi man o'zimni o'tganini o'zim bilaman lekin qizingiz bilan ham gaplashsa bo'ladimi endi balnisada chiqarmasa kerak uni qizim hozir qachon topshirdingiz balnisaga qizim kecha o'tgan kuni yotqizdim man o'tgan kuni yotqizdim o'shandan keyin video tarqab ketgandan keyin bolaga telefon qildingizmi yo'q telefoni yo'q manda bolaniki man o'sha rovudiga anaqa qilganmiz rovudida qilishsa man tarqatmadim telefonni bitta qiz akkauntni ochib kirgan man debdi shunaqa kirgan o'sha tarqatdi debdi man bo'lishi mumkin emas dedim chunki bu qasddan qilgan bu xuddi birovni anaqasini oladigandek yoshligida bitta qiz aldab ketgan ekan buni o'chini mani qizimdan olibdi bu bolani aldab ketdi ha shunaqa debdi qizimga man qizimga aytmas sudda manga aytdi eshitib turganda bitta qiz mani aldab ketuvdi man qizingizdan oldim o'chimni shunaqa man o'sha yerda yomon bo'lmaman nimaga qiz mani qizim javob berishi kerak buning uchun deymanda nimaga endi bu soddalik uchunmi mana hozir odamlar nima deb o'ylasa o'ylasin lekin balkim manga qo'ygandir aybni qizimga qo'ygandir balkim manga kimdir oson tutsa mayli xudo bor ko'rib turibdi lekin xudo jazosiz qolmaydi bu bola baribir qilgan ishiga javob beradi baribir bu videoni chiqarishimizdan maqsad aniqlik kiritish qolgan kanallarga ham biz iltimos qilib qolardik o'chirib tashlashinglarni chunki har xil kommentariy bo'lyapti har xil gap bo'lyapti har xil tushuncha bo'lyapti chunki bitta kanalga yoki ikkita kanalga emas judayam ko'plab kanallarga tarqab ketgan hamma xohlagan tarzda talqin qilib chiqyapti bu narsani imkon boricha videoni o'chirib tashlasanglar maqsadga muvofiq bo'lardi qolgan ota onalarga
qanaqa nima deysiz? Osha ota-ona aytam, osha men shunaqa bo'lib kuydimmi? Endi hamma bolasi farzandga ehtiyot bo'l. Anaqasini ekan, qarasin. Men ham masalan, lekin ehtiyotlab o'stirgandim, xudo haqman, bitta telefon bermaganman, lekin shunaqa bo'lib deb o'ylamagandim. Shu chiqib meni aldab ketdi-yu. Lekin men juda xafa bo'ldim, lekin boshqa ota-onalarga tayinlayman. Bunchalik qizlik, hamma ehtiyot bo'lsin ekan, juda ham qiz bolani tanaqsi og'ir ekan-da tarbiyasi juda ham. Men juda yomon xafa, meni kunim hech kim hech tushmasin, dushmanimga ham ravo ko'rmayman men kunimni. Men to'g'ri tushunishga degan umiddaman, shu ko'rib turgan hamma, shu O'zbekistonda hamma o'zbek yurtdoshlarim shunaqa aytamanda, meni to'g'ri tushunasizlar, menga hech kim oson tutmasin lekin.